Qalibmanı biz devam etdi və Əsəb cəmasının baş mürəbbiyi Rüzgül Sadullayev iştirak etdi. Əvvəla Sadullayev, bugünkü oyun haqqında özünüz fikirlərinizi bildirsəniz, bundan keyin savollarga cavab qoyarız. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugünkü oyun juda ham yuqori tempda bo'lmadi deb ayta olaman. Bunga sababi jamoalarning balki charchoq alomati, havoni ancha issiqligi. Shunga qaramasdan ikkita jamoada ham vaziyatlar bo'ldi. Bugungi o'yinni g'alaba bilan yakunlashga. Lekin ikki jamoa ham nimagadir ehtiyotkor harakat qildi degan bo'lardim. O'sha uchun bugun g'alaba g'olib bo'lmadi. Biz albatta bu natija bizni albatta qoniqtirmaydi, lekin hozirgi holatimizdan kelib bu yo'qotishlar charchoqlardan o'sha uchun bugungi o'yin bundan ham yomonroq bo'lishi mumkin edi. Marhamat, savollarga o'tamiz. Qiziqki, bugun o'sha g'alaba qozonmagan o'sha besh odam bilan tanishdim-da. Savol keladigan bo'lsa, o'sha bundan bugun nechi bilan muhim uchrashuvdagi charchoq bugun bilindi bo'lasizmi? Albatta, bu narsa bilindi. O'sha uchun hozir ta'kidladim. Chunki oxirgi o'yinlarda yo'qotishlar bor uchun bir tarkibda o'ynashga harakat qilyapmiz. Shunga qaramasdan ba'zi bir o'zgarishlar qildik, lekin biz kutgan natijani bu narsani bermadi. Endi jarohatlar haqida gapirmayman. Bizda yo'qotishlar juda ham ko'p bo'lyapti. Bungacha bor edi, kechagi mashg'ulotlarda ham bu narsa bo'lgani uchun bugun Akmal Mazgavoyni ham umuman o'yinga qatnashtirmadi. Albatta, bu yetakchilarimiz, bu o'yinchilar ko'pchilik yo'qotishlar o'yinimizga ta'sir qiladigani bor gap. O'sha uchun balki natijalarimiz juda ham ko'ngildagidek bo'lmayapti. Asosiy bizda muammolarimiz o'sha hujum chizig'imiz bo'lib qolyapti. O'sha uchun biz bu muammoni yechish uchun har xil yo'llarni izlab topishga harakat qilyapmiz, yigitlarga ruhiy tarafdan, boshqa tarafdan. Lekin baribir ko'rdinglar, bugungi yaxshi vaziyatlarda ham biz buni golga aylantira olmadik. O'sha uchun ularga biz e'tirozlarimizni o'zimiz bildiramiz. Marhamat, Tolga. O'zi qolgan shu jamoa oxirgi o'yinlarga e'tibor berayotgan bo'lsak, oldingi nasafdagi o'yinidagi uchqun ayniqsa oldi chiziqda ko'zga tashlanmayapti. O'sha iskra yo'q. Bu faqatgina jarohatlar bilan emas, balki o'sha bosim bilan bog'liq. Bosim bilan bog'liqmi? Bu harakat qilyapmiz bosimsiz yigitlarga o'ynatishga. Lekin bizda o'sha siz kutayotgan narsa svyazkalarni buzilgani ham borda. Bizda Oybekning yo'qligi, shu yerda ham bilasizlar, Oybek sher bo'lganda ekal boshqa narsa. O'sha uchun qanotlarimizda ham ba'zi bir o'yinchilarimizda e'tirozlarimiz bor. Bundan tashqari o'sha Sharof Akmalda bo'lmagani ham bugungi o'yinlarimizga ham ta'sir qildi. Endi biz bilasizlarmi, oxirgi o'yinlarda nima uchun o'sha siz aytgan o'yinda balki ko'rinmayotgandir, chunki bu raqiblarga ham bog'liq narsada. Neftchini ham bilasizlar, 5 ta himoyachi bilan ko'proq himoyadan o'sha sizga kamzonalar berib o'ynaydi. Metallurg jamoasi ham shu sxemada o'ynaydi. O'sha uchun balki bu ikkita o'yinda biz o'sha siz kutayotgan, siz talab qilayotgan o'yinni bera olmaganmiz. O'sha uchun men bu bilan bog'lagan bo'lardim. Raqiblarning o'yini va jamoamiz albatta yo'qotishlar. Chunki svyazkalar bizda ko'p uzilib qolgani bu kunda ko'rinib turibdi-da. Oxirgi Akmal Mazgoy holatini o'ylaymanki, keyingi o'yinda bizga yordam bera oladi. Jiddiy emas, lekin biz tavakkal qilmadik, bugun Akmalni o'sha uchun saqladik. Bugun oxirgi savol. Bugun o'yinga ta'allumiz o'sha Nasaf buyuk Afrika Chempionlar Ligasi qatnashadi. Yozgi tanaffusda jamoani kuchaytirish rejasi bormi yo'qmi? Albatta, biz klub rahbariyati bilan bu haqida bosh qotiryapmiz. Biz chempionatimizda ham xalqaro o'yinda ham yaxshi qatnashishimiz kerak. Bu uchun jamoamizda mahoratli o'yinchilar bor kerak bo'ladi. Rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Rahmat sizlarga ham.